partiya sizga ishonch bildirdi bu katta ishonch o'zingizni prezident sifatida tasavvur qilyapsizmi axir bu siyosatchilarni katta orzusi assalomu alaykum hurmatli jurnalistlar mana bugun biz o'zbekiston ekologik partiyasining navbatdagi uh, plenumini o'tkazdik markaziy kengash plenumini uh, bugun tarixiy kun o'zbekiston ekologik partiyasi mamlakatimizdagi eng yosh siyosiy partiya ilk bora o'zbekiston respublikasi prezidenti saylovlarida ishtirok etish bo'yicha bugun qaror qabul qilindi bu, bu birinchi qadam va o'zbekistondagi amaldagi saylov qonunchiligi bo'yicha markaziy kengash plenumi ushbu saylovlarda ishtirok etish hamda ushbu saylovlarda partiyani nomzodi sifatida partiyani yuqori organi bo'lgan syeziga like, taklif kirityapti albatta bu yakuniy so'z sezda qabul qilinadi va biz sezgacha qonunchilik talablari bo'yicha qiladigan ishlarimiz bor oldinda vazifalarimiz bor o'ylaymanki mana shu sezda partiyani saylov bilan bog'liq muhim qarorlari qabul qilinadi partiyani nomzodini dasturi ham qabul qilinadi va biz ommaviy axborot vositalariga bu bo'yicha to'liq ma'lumotni yana berib boramiz bugun o'zbekistonni ekologik e, muammolari juda chuqurlashib boryapti shu ma'noda bugungi ekologik vaziyatimizga havas qilib bo'lmaydi ammo mana shunaqa vaziyatda ham partiyani o'rnini e, sezilarli harakatlarni ko'rayotganimiz yo'q sezayotganimiz yo'q bunga qanaqa izoh berasiz mamlakatimizda e, ekologiya masalalari ustuvor ahamiyatga ega bo'lib boryapti albatta bu borada bizni xalqimiz jamoatchiligimizni so'nggi yillarda faollashib borayotgani hammamizni quvontiradi butun dunyoda ekologik holat bo'yicha aholini tashvishga solayotgan jamoatchilikni tashvishga solayotgan holatlar mavjud bizni mamlakatimizda ham iqtisodiy taraqqiyot o'z navbatida ekologiya yashil taraqqiyot bilan birgalikda olib borilishi kerak va oxirgi yillarda bu borada jamoatchilik tomonidan ko'tarilayotgan masalalar jamoatchilik tomonidan ko'tarilayotgan takliflar albatta mana shu ekologik partiya tomonidan o'zini deputatlik korpusi o'zini mana shu prezident saylovlaridagi ishtiroki nomzodni dasturi nasib bo'lsa tasdiqlanishi kerak mana shu hujjatlarda o'zini aksini topadi va biz jamoatchilik bilan birgalikda oldimizda turgan muhim muhim ekologik masalalarni ham yechimi bo'yicha yaqindan ishlashga tayyorarmiz partiya platformasi muhim yo'nalishlardan bittasi sifatida yashil iqtisodiyotni rivojlantirish ekanligi aytilmoqda o'zi yashil iqtisodiyotni qanaqa tasavvur qilasiz u qanaqa bo'lishi kerak albatta yashil iqtisodiyot bizni yo'nalishlarimizni hozirgi kundagi eng dolzarb masalalardan biri va yashil iqtisodiyot bu bizni ko'p masalalarda yangicha fikrlashimiz bilan bog'liq yangicha fikrlashimiz yangi kadrlarni tayyorlashimiz va biz doimiy an'anaviy yondashuvlardan voz kechib mana shu tabiiy resurslarga bo'lgan munosabatni keskin o'zgartirishimiz tabiiy resurslardan oqilona foydalanish suv tejamkor energiya tejamkor texnologiyalarga alohida urg'u berishni nazarda tutadi shuning uchun o'ylaymanki bu borada biz hali birgalikda ishlashimiz kerak shu ma'noda qurilishlarda ham e, talablar bo'yicha yashil iqtisodiyotga e'tibor berish kerak bugun qurilishlarda bu masalaga e'tibor berilayotgan yo'q nimaga partiya kurashmayapti mana shu masalada men endi nasib bo'lsa kun uz saytiga alohida intervyu beraman bu yerda boshqa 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 ommaviy axborot vositalari ham bor albatta bizning partiyamiz o'zini dastur yo'nalishlari bo'yicha ko'p ishlarni amalga oshiryapti lekin oldimizda turgan masalalar ko'p va bu masalalar keng ko'lamli keng qamrovli va bu masalalar keng jamoatchilikni ishtirokida yechimini topadi degan umiddamiz birgalikda ishlaymiz bu bo'yicha dastur tasdiqlanadi dedingizki aynan partyani g'oyalari qanaqa bo'ladi o'sha dasturga kiritiladigan g'oyalar haqida albatta biz mana shu uh, saylov jarayoniga ancha oldin tayyorgarlikni boshlaganmiz va bizni bir necha yo'nalishlar bo'yicha ekspertlar ishchi guruhlarimiz ishlayapti va bizni mana shu dasturimiz bo'yicha ham ishchi guruhlari faoliyatini olib boryapti biz olimlarimiz bilan ekspertlarimiz bilan ishchi tartibda ko'p e, ishlarni amalga oshiryapmiz va unda hozir mana ko'tarilgan ko'p masalalar yashil iqtisodiyot masalalari qayta tiklanuvchi energiya masalalari aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash umuman mana shu ekologiya sohasidagi muhim muhim masalalar va tashabbuslar o'zini aksini topadi biz ularni nasib bo'lsa vaqt soati bilan hammani ommaviy axborot vositalariga ham jamoatchilikka yetkazamiz